Qizlajonlar, assalomu alaykum. Qalisizlar, yaxshimisizlar? Bugun uyimizda bizni sumalak bo'ladi. Men qizlarni ko'rsata olmayman, o'shaning uchun oldindan ozgina ko'rinishini ko'rsataman va sumalakni pishirilayotgan jarayonini ko'rsataman, xudo xolasa. Ko'rishda davom etinglar. Mana bizani stolimiz. Hozir hamma salatlarni qo'yilmagan. Ular kelishsa keyin qo'yishni boshlayman. Ko'rpachalar qo'ydik, 10 kishilik joy va bu yerdagi narsalar esa barbekyu, ya'ni tashqariga chiqadi. Bu stol ochiladigan stol, bular esa stulchalar, garbage anaqa. Xullas, shunaqa hozir men zagotovka boshlab qo'ydim. Mana hamma narsa, kuxnyamni ko'rinishi, sizlarga patamom ko'rinishi. Bu yerda esa pomidorlar va boshqa anaqalar chaqib o'tirishga semichkalar olishibdi, mashallah. Xullas, balkim bu semichkalarni ham qo'yish kerakdir, chaqchuq sifatida bilmadim. Hozir qo'yarman. Xullas, mana bizani stol nimalar bor. Men pishirgan narsalarni keyin videoga olib qo'yaman. Ani bismillahir rahmanir rahim. Bu nima hozir buni ichida? Ay, video qolsin. Bu sumali. Sumalini undirganmiz. Bismillahir. Sumali? Bug'doy. Bug'doy. Sumali uchun. Ha. Vau. Bu yarmi, xudo xolasa. Bu yarmi mı? Ha. Farzona javob keladilar. Ay, mashallah. Birinchi marta ushab ko'rdim. Mana nima chodi ko'rdim. Mashallah. Ko'ramiz farzona jon ikki qanaqa chiqdi. Biz hozir bu yerda to'xtang, poyingiz tushib qolmasin. Biz bu yerda bo'g'irsoq qilamiz. Xohlasa pishib qoladi hozir. Qizlajonlar, sizlarga hozir ajoyib bir kanalni tavsiya qilaman. Ular o'zlarini kanallarida juda ham foydali ma'lumotlar olib boradilar. Ularni kanallarini ismi Bizning oila deb nomlanadi. Juda ham yaxshi kanal. Tavsiya qilaman o'sha kanalga kirib obuna bo'lib kuzatishingizni xohlardim. Rahmat kattakon. Ana qizlar, yana boshqasi ham keldi bizga. Yaqindan ko'rsataman sizlarga. Assalomu alaykum barchaga. Bizning oila kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz uchun xursandchilik kun. Biz O'zbekistonga ketyapmiz. Men mas. Ketyapti. Sayfullo ikalamiz. Ketyapmiz, ha Sayfullo? Qayerga ketyapmiz? Dada ketmayapti. Qayerga ketyapmiz? Sayfullo. Baba cham somoq dedilar. Unda arang keldim to'g'risi. O'shani aytaman. Qani mana bitta rasmni oling. Hozir qora un bilan oq unni va sumalakni birinchi suvga soldim. 5 pound qora un, keyin 15 pound oq un ishlatyapmiz. Hozir qozonni olaman. Stolni oling. Hech kimni bolasi tushib qolmasin. Videoga. Ana ikkita qozon o'chog'imizda turibdi. Ikkalasida sumalli pisharkan, keyin bittasi bo'shatilib olar ekandi, bittasida pisharkan. Biz unaqa katta sumalli qilmayapmiz. Ko'rganladik. Yana bilmadim. Protsess nima tushunmayapman hozircha. Bu yerda biz o'tiramiz kechqurun. Chunki hozir просто ketma-ket anaqa qilish. Go inside, please. Keyin biz nima qilamiz? Osh pishiramiz-ku. Ana mana sho'rvam,
pişvatdi, bo'tda qaynatma sho'rva. Bo'tda esa men sumalayni man qilaman, ajratvaman. Suvini mamunisidan ajratib, bunga solib beraman. Shunaqa. Qora unni obязательно elaklab olish kerak. Chunki ustidagi mana bu posloqlari suvni ustiga, birinchi suvini ustiga. Ha, bu birinchi suvmi? Birinchi suv. Ay, mana ikkita o'choq. Endi nima bo'ladi? Bu yerda bittasida ikkalasida ham sumalay bo'ladim. Boya cho'ta bilmay qoldim-da, o'zimcha bir narsalar deb tashadim. Chunki Bismillahir Rahmanir Rahim. Nima bo'ladi? Yo'q, yo'q, kishini so'yasiz-da bo'ladi. Chirsinli dedi. Yo'q, menimcha suv yo'q edi. Suv yo'q edi? O'z bo'ydi-da, men qaragan. Shib ketdi. Qani shim ketgan-a, yo'q edi. Axim. Buni qovlab turish kerak ekan. Davay. Birinchi sir deydi. Tamam, kim yoktu kalsın sayılı? Tamam, gidip anıklar şeyleri. Vay Romalaristan. Hey, hey, Ayşe. Hey, Ayşe. Mikro. Küçükle yürgen bekle. Oh. Yandıradı, gidiradı, sanam yine. Bizi koyma, o yüzden takıl atayım. Salam yine mi ya, Nigora? Nigora. Çöp kaçırı kapımasam. Bu. Neyin olsun? Kukas. Teygap etsin. Kakkere op gel okalım. Op geleyim. Hop. Sumalagingiz necha soatlarda pishadi endi? Endi sumalak pishishi olovga bog'liq. Olov agar baland bo'lsa, sumalakni rangi tez kiradi-da. Keyin sumalak qizil bo'lgandan keyin o'sha olovni pasaytirib, olovni o'chiramiz. Olovni o'chirib, keyin dimlaymiz-da. Suv sepish kerak. O'shanga hammasi bu olovga bog'liq, sumalakni rangiga bog'liq. Yo'q, yonib ketmaydimi? Bundan necha litr chiqadi? Xudo xolasi har qozonimiz 30 litrli, inşallah bize 60 litre su maleğine nazarda tutuyoruz. Şimdi tam iki yetenem mi çıkın? Kızamız. Bitti ben bana yeleğini kadar söyleyeceğim. Ben şimdi onca anakal yubitçili masmalı hoş engem. Bunu buğularımız kılıkçıyken buğularımızdan oylarimizga o'tgan va oyjonim har yili Kaliforniyada qilib keladilar. Ulardan men o'rganib, mana endi sizlarga ham o'rgatib, endi xudo xolasa har yili qilamiz inshaalloh. Rahmat, sizni boshchiligingizda sumalak ham boshlab yubordik. Voy, may rahmatni menga oyimga aytding, chunki oyim rahmat oyingizga, Alloh rozi bo'lsin. Oyingiz o'ylarni o'ynadigan. Shunaqa yangi chiroyli sumalak anaqa qilib o'tiramiz, yig'ilishib shu bahonada. Bahonada mana shunaqa qilib xudo xolasa endi bizani bolalarimiz ham katta bo'lgandan keyin qilishadi. Xudo xolasa. Momolar bo'ladi. Anaqasi. Siz mana bu yerga o'tiring.
endi gurin qilamiz da siz nima ma'no tamerak. Yo'q, unda ham men o'tirib chiroyli turaman. Yo, men bittan o'tirib siz ham qavling deyman. İyi bir bak. 1 2 3 qop qofa. E boring. Farqi yo'q. Tak. Sizga savol bo'lmadi. Yo, to'xtang. Sizlar nima qilganingiz yaxshi. Duosini to'g'ri qildim. Nigora xon, sizga savolim bor edi. Sumalakni o'zi qanaqa qilib o'rgangansiz? Sumalakni endi buvimlar oldin qilishardi, keyin har yili oyim Kaliforniyada oyim har yili sumalak qiladilar. Yoshligimizdan o'sha sumalakni qilib oyimlardan o'rganganmiz. Endi bu yildan mana o'zimiz endi qildik. Xudo xolasi kelajakda qizlarimiz katta bo'lgandan keyin ular ham qilishni boshlashadi. Oyizlar Amerikada qilganlar? Har yili oyimlar Kaliforniya shtatida qilib keladilar. Oyiz Kaliforniyada yashaydilar. Yana bir savolim bor edi. Bu sumalak hozir necha litr bo'ldi? Pasta olaveraymi? Sumalak ikkita qozonimiz, har qozon 30 litrdandi. Xudo xolasi endi hech bo'lmasa bir 50 litr sumalak kutamiz. Bitdi-chi? 10 kishiga yetadi. Necha litrdan tegadi? Endi pishganidan keyin uni hisoblaymiz-da. Hozir bu necha soat qoldi pishishiga? Muhabbat, biz o'zi voqli nima qilmoqchi edik? Sabzixchasini ochib, ozgina cho'zib, soat 2larda abitda qozonga soldik sumalakni. Endi bu qachon necha soat pishishi olovga qaraydi. Agar olov tez yonsa, baland yonsa, tez bu qizaradi sumalak. Tez qizargandan keyin olovni o'chirib, keyin biz dimlab, xudo xolasi, ertaga keyin ochamiz. Hozir buni necha soatda dimlashga yopamiz hozir? Hozir endi xuddi olov xuddi shunaqa ketadigan bo'lsa, inshaalloh yana bir 6 soatdan keyin tayyor bo'ladi. Kam qopdi. Voy, nima qilmay? Sizga rahmat. Kattakon, shunaqangiz sumalakni tashkillashtirib, bizga pishirib berib, bizga ham o'rgatdi, biz ham baribir o'rgandik ozgina orqangizdan. Endi rahmatni siz oyimga aytishingiz kerak, chunki oyijonim har yili pishirganlar, oyijonim o'rgatganlar. Mana shu hozir vaqtdan foydalanib oyimlarga aytaman, kattakon rahmat. Siz shunchalik bizga o'rgatganingiz uchun mana endi biz masalan men o'zim kelib, men qizlarga o'rgatib, inshaalloh mana shu yildan boshlab xudo xolasa endi har yili sumalak pishiramiz. İnşallah. Hoşgeldiniz kesin. Oyizaga ham bizdan nomimizda ham kattakon rahmat deb qo'ying. Qo'llari dard ko'rmasin. Ham sog'lom bo'lsinlar. Ularni mana boshchiliklarida biz ham sumalak qilayotgan ekan. Sumalagimiz tayyor bo'ldi. Hozir bu yerda yopamiz. Mana buni ham tegi уже to'xtatildi. Rangi chiroyli. Qani bu yerga bitta flashka qo'ydik. Hamma narsani ikkala sumalakni ham ustini yopdik. Soat 1:30 bo'ldi. Xudo xolasa endi 7-8larda, 8-9larda ochamiz xudo xolasa. Ketdik endi ichkariga. Rahmat sizga qilgan mehnatlaringizga rozi bo'ling. Arzimiy sizga rahmat. Shuncha nima qilib ovora bo'lib taklif qilganingizga, uyingizni berib turganingizga. Ayyo, nima deganingiz? Endi shu bilan ertalabgacha uxlaymiz. Ketdik. Bizga jonlar, biz osh pishirib bo'ldik. Ya'ni men pishirdim qo'lni. Qalay chiqdi. Kelinglar oshga. Sizlar jonlar, mana bugun aniq soat bizda 2 bo'yapti. Biz oshlarni damlab nima qildik? Endi bo'lsa buni ochyapmiz. Sumalagimizni ochish protsessi hozir boshlaydilar.
Wow. Bu nima? Chiroyli barmoqqa o'xshab qoldi. E, tovus bo'lganmi? Yo, tovus ekan, nima bu? Gulmi, naqshmi, qanaqadir? Nima bu? Quyoshga o'xshab ketdi.